Muzsiz. Marhamat. Men muzli degandim. Muzsiz deganmingiz. Muzli dedimmi, demak muzli. Xo'p bo'ldi. Marhamat. Men faqat bitta muz soling degandim. Bunda esa ikkita muz bor. Muzli, muzsiz. Bitta muzli, ikkitasi muzsiz. Mana bu naychani. Naychani pushtisini tanladim. Istasangiz boshqa ranglari ham bor. Ustingizdagi kiyimga qarab tanladim. Xullas, tanlovimiz faqat shular. Nima istashni biladiganlar uchun. Demak, men nima xohlashimni bilmayman. A? Nima demoqchi bo'lyapsan? Uni tinch qo'ysangchi, nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken.